Hasan Basriy rahmatullohi alayhidan aytiladi. Oq bo'lish haqida so'raldi. Ota-onaga oq bo'lish nima desa, ularni tark qilib qo'yishliging. Ota-onaga oq bo'lish ularni tark qilishliging, ularni mahrum qilishliging. Oldilariga bormasliging. Yuqorida biz aytgan zot Haritha bin Nu'man radhiyallohu anhu. Buyuk sahobalardan. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Makkadan Madinaga hijrat qilgan paytlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu kishining uylarida turishliklarini xohlardilar. Hamma sahobalar singari, ansorlardan, demak, madinalik sahobalardan. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Abu Ayyub al-Ansoriyning uylariga tushdilar. Demak, bu kishining uylariga tushmadilar. Lekin uylari Abu Ayyub al-Ansoriyning uylariga yaqin edi. Yonma-yon edi deyarli. Haritha bin Nu'man radhiyallohu anhuning ko'p fazillari bor. Mana shulardan bittasi Fatima onamiz, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning qizlari Hazrat Ali karramallohu vajhahuga turmushga chiqdilar. Shunda bu kishi o'zlarini uylardan joy berdilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning qizlari yonlarida tursin. Payg'ambarimizni u kishini ko'rib ko'zlari quvonib tursin deb. Qizlarini quvonlarida bo'lsinlar, uzoq edi uylari. Masofasi bir muddat edi. Demak, shu masofadan yaqinroq kelsinlar. Nima ketsa Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning ko'zlari quvonib turishligi uchun. Qizlarini ko'rib, ko'zlari quvonib turishligi uchun o'zlarining uylari, demak, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam turgan uyga yaqin bo'lganligi uchun uylardan joy berdilar. Ota-ona farzandni ko'rishligi ularning ko'zini quvontiradi. Hech narsasiz. Bolani o'zini ko'rishligini o'zi. Bolani borligini o'zi, ko'rganligini o'zi ota-onaning ko'zini quvontiradi. Yuqorida aytganimizdek, biz bugun hijronni beramiz. Ularni tark qilamiz, ularni oldilaridan ketamiz. Tirikchilikda degan bahonamiz bor. Orzuyimiz, maqsad nima? Yashashlikda mohiyat nima? Esimizdan chiqazib qo'yganmiz. Yashashlikda maqsad pul topish emas, dunyo orttirish emas, mansabga, lavozimga erishish emas. Hammamiz bahonalarimiz bor. Tirikchilik, pul topish kerak. Karyera deymiz. Ishim bor, ishim muhim deymiz, ishimni qilishim kerak. Qanaqa ish agar oxirat kuyib ketadigan bo'lsa? Qanaqa karyera bizga agar oxiratimiz bo'lmaydigan bo'lsa? Qanaqa dunyo agar bizni gunohga sabab bo'layotgan bo'lsa, sabab qilayotgan bo'lsa o'sha narsa? Qaysi birdan foyda bor bizga? Qaysi birdan manfaat bor? Ajratib bilmaymiz biz. O'zimizga manfaatliroqini tanlashlikni bilmaymiz. Demak, biz uchun eng manfaatli narsa, eng foydali narsa bu ota-onamizni xizmatlari, xosatan onalarning xizmatlari, ularni roziligini olishlikka bo'lgan harakat.